albatta davom In the etamiz. blue corner, this fighter is 23 years old. He weighed in at 70.3 kilograms. He stands 178 centimeters tall and has a record of 9 wins with 5 losses. Fighting out of Qazakh's MMA from Azerbaijan, please welcome Black Tiger, Ada Huseynov. And now welcome his opponent in the red corner. This fighter is 27 years old. He weighed in at 70.3 kilograms. He stands 175 centimeters tall and has a record of 14 wins with 5 losses. Representing Kokand Fight Club from Uzbekistan, please welcome Boz Humayun Tuktamuradov. And your referee for this bout, Dura Nasya. Demak, e'lon qilib berildi. Endi esa albatta qiziqarli jangni birgalikda tomosha qilamiz. Birinchi raund boshlandi. Huseynov raqiblik qiladi. Anar Huseynov ozarbayjonlik jangchi, taxallusi Black Tiger, qora o'sha yo'lbars degani. Mo'yin To'xtamurodovning taxallusini esa yaxshi bilamiz. Mo'yin Bors. Mana bu yerda ajoyib zarba va darhol parterdagi nazoratga o'tib ketyapti hamyurtimiz. Orqa tomonlama nazorat. Pozitsiyani kuchaytiryapti va zarbalarni ham unutgani yo'q. Mana bu yerda bo'g'ishga harakat qilib ko'radi. Tezkor g'alaba ko'rishimiz mumkin. Qo'llar o'tgan menimcha. Referi diqqat bilan qarab turibdi. Referi bo'ldi. Uxladi menimcha. Bo'ldi, uxlab qoldi. Referidan oldin men sezdim. Uxlab qoldi. Birinchi raund bilmadim. Birinchi daqiqasida yo'q. Chiroyli g'alaba ko'ryapmiz do'stlar. Humoyun To'xtamurodov ma'lumot uchun aytib o'taman, 2021-yildan buyon yutqizgani yo'q hali. Hozir juda ham yaxshi g'alabali seriyaga kirib olgan. Minnatdorchilik bildiryapti albatta raqibiga. Hozirda hamyurtimiz 10 g'alabali seriyada, aynan MMA bo'yicha. Takroriy lavha bizga namoyish etilmoqda. Mana bu yerda uxlab qolgan edi. Referi biroz kech payqadi, lekin har qalay payqadi. Albatta O'zbekiston bayrog'i va qo'llar baland ko'tariladi hozir. We have a winner due to referee stoppage to rear naked choke. In the red corner, Humoyun To'xtamurodov g'alabali seriyasini davom ettiradi demak. Yanglishmasam bu 11-g'alaba seriyasi. Endi esa intervyuni eshitamiz. Gabarjuba, Gruziya, Didi Matluba! Спасибо за вашу поддержку, я чувствую. Мой брат там, Гоча, Владимир, брат, спасибо за вашу возможность, брат. Я вас очень сильно люблю. Сегодня, qaranglar, bugun O'zbekistonning eng yaqin insonim Asilbek ekan to'y aka, baxtli bo'ling. Tabriklayman sizni. Грузия, здесь моя дочь. Дай. Кели. Humoyun To'xtamurodov qizalog'i bilan
Снова Didi Matluba. Spasibo огромный. Sponsorlarim. Hammalarga katta rahmat. Otabek Umarov, Ichki ishlar vazirligi. Biz bitta katta kuchimiz. O'zbekiston olg'a. Didi Matluba. G'alaba bilan tabriklaymiz Humoyun To'xtamurodovni va uning muxlislarini. Albatta chiroyli g'alaba bo'ldi.